Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan eng arzon Nexia'larni ko'rib chiqamiz, narxlari bilan tanishamiz. Ana boshlaymiz unda. Avto e'lon ilovasidan foydalanib bemalol ko'rsak bo'ladi. Endi aniqrog'i eng arzon Nexia'lar bular chaldirab qolgan Nexia'lar bo'ladi. Lekin haydasa bo'ladi. Toshkent shahar, Toshkent viloyatidan qidiramiz. Bu yil shart emas. Marka Chevrolet, Nexia. Nexia'nın o'zi bo'lsin. Ko'pincha Nexia 1lar to'g'ri keladi, bunaqa arzon narxga. Zato Nexia bo'ladi. Xo'p, narxi 20 milliondan boshlaylik, 2000 dollar. 2000 dollardan boshlasa bo'ladi, topsa bo'ladi 2000 dollarga adashmasam. Xo'p, rasmi bilan bo'lsin. Kami bor, shart emas. Rangi ham shart emas. Bo'ldi. Qani ko'ramiz. Nexia 1 3600 dollarga. Nexia 1 bor ekan, 96 yil ishlab chiqarilgan. Mana ko'rinishi, lekin bu ko'rinishidan yaxshi turibdi. Saka diskalari oppoq qilingan ekan. Xo'p, mana stiklari. Stiklari normal, lekin mana eshiklari shaldirib qolmagan. Stiklari joyida. Faqat ikkitagina rasmi bor ekan. Mana ko'rishingiz mumkin, mana kapotlari stik ancha kattarib qoladi. Bu yaxshi turibdi. Xo'p, gaz o'rnatilgan, yurgani 670 ming kilometr yurgan probega 3600 dollar aytilyapti. Xo'p, qolgan ma'lumotlar aytilmagan, nomerni aytaman. Telefon raqami 97lik kod bilan 756 59 59. Shu raqamga telefon qilasizlar. Keyingisi. Xo'p, bir narsani to'g'rilab qo'yishim kerak hozir. 2000 dollardan 4000 dollargacha bo'lgan avtomobillarni ko'ramiz, ya'ni Nexia'larni. Bo'lmasa qimmatlari ham chiqaveradi. Mana bu yerda 3500 dollarga Nexia 1 bor ekan. 2005 yil ishlab chiqarilgan. Yili yangiroq. Lekin mana ko'rib turibsiz, stiklari ancha ochilib qolgan. Ustaxonada shekilli. Ha, ustaxonada turibdi u. Hozir ko'ramiz. Kumush rang, gaz o'rnatilgan, 1.6 motor, donus motor, 500 km 500 ming bo'lishi ham mumkin. Audio sistemi bor. Pul sarflashning hojati yo'q. Nima degani bu? Baribir odam bo'lmaydi demoqchimi? Lekin balonlari yaxshi. Mana balon. Baloni silliq bo'lib qolmagan, mana ruchkalari yo'q ekan. Sidenalari bor lekin. Xo'p. 3500 dollar. Telefon raqami 93lik kod bilan 063 26 26. Hop, keyingisi 3700 dollarga Nexia 1 sotiladi. Yili 2007-yil, ulardan ham yangiroq yili. Mana ichki ko'rinishi, audio magnetofon almashtirilgan, radnoy emas, qolgan joylari radnoy turibdi. Lekin yaxshi ekan, stiklari joyida. Hop, kami yo'q, oxirgi narxi ekan 3700 dollar. Bu degani shu 39 millionmi, 40 ga yaqin. Gaz o'rnatilgan. Toshkentda turibdi. Telefon raqami 99lik kod bilan 070 12 51.
Şu rakamga bağlanasızlar. Kengisini görəmiz. 3900 dollarga 2003-cü il işləb çıxarılgan Nexia 1 satıladı rəngi. Çımadım, kumuş rəngi. Xop. Şuna qaygan, ona kapot açılgan. Donus motor, kondisioner gidrolikası bor. Akkumulyatoru ham yangi. Salonga bar o'rnatilgan. Malibu richak qo'yilgan. Lasetti bar o'rnatilgan. Salon super. Balonlari holati ham yangi balon. Kalpagi bor. Mana shunaqa gaz o'rnatilgan ekan. Telefon raqami 94lik kod bilan 616 1200. 2200 dollarga Nexia 1 sotiladi. Yili 2000-yil ishlab chiqarilgan. Mexanika kami yo'q, oxirgi narxi ekan. Gaz o'rnatilmagan yoki yechib olingan. Benzinda yuribdi hozir. Ayni vaqtda, lekin bu chindan ham shaldirab qopti. Ko'rinishidan mana kapotlari ham ko'tarilib qolgan. 2000-yil 2200 dollar aytilyapti. Telefon raqami 33lik kod bilan 753 1551. Shu raqamga bog'lanib gaplashasizlar. Xo'p, arzonroq. Bundan buyog'iga 4000 dan qimmat bo'ladi narxi. Xo'p, mana shuni 4200 qilaylik. Balki chiqar yana boshqachalari. Mana 4200 ga bor ekan, 98-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1. Jigar rang, benzinda yuribdi. 245700 km probega yozilgan. Motor Sonus Trambler. Xo'p, kondisioner gidravlikasi joyida. Bu Nexia 2mi 1mi ekan? Nexia 1 ekan. Saka diskasi bor. Balonlari ham yangi. Gilos rangda. Lekin yaxshi stiklari ham joyida. Chixol taqilgan. Audio sistema Nexia 2niki qo'yilgan. Magnetofon. Probeg mana necha? 245 000 km yurgan probegi. Mana bu Land Rover'lar nima deydi? O'zbekchada ko'pchilik Gemeroy deydi. Mana mana ko'rinishi bu yog'i ham yaxshi ekan. Yaxshi holatda bu mashinani olsa bo'ladi, arziydi. Suyagi butun, taksida yurmagan, bir qo'l mashina, super kondisioner, kraskasi, eshik va krilo ichiga eshigida va krilosida kraskasi bor ekan, ichiga o'tmagan. Telefon raqami, o'z Toshkentda turibdi bu mashina. 97lik kod bilan 380 60 60. Bo'ldi. Bundan qimmati endi qimmat bo'lib ketadi. Arzon Nexia'lar qatoriga kirmaydi. Shular edi. Xayr, salomat bo'ling.